Ana labo so'raganlar. Yangi labo 2019 oxiri. Hech qanaqa aybi, kraskasi yo'q. Ana balonlari yangi garaj ishlasi o'qimagan. Mana ular bilan qilingan, mana bular ham tayyor dokument qilingan. İşte boshlab ketsa bo'ladi olgandan. Travega 21 ming yurgan ekan. Qancha emas. Zato yangi. Saloni. $85 million deyotgan ekanlar, kelishtiradi. Bemalol savdolashib olasizlar. 2019 labo 85 million deyilyapti, 21 ming kilometr yurilgan, hamma joyi toza, kraskasi toza, hech qanaqa kraska bo'lmagan. Ayting nomerni. 97lik 551 35 75 70. Mana bu koreyski labo Daiwo. Bu bilasizlar, ana O'zbekistondan chiqib ketgan labodan ko'ra ancha uzunroq bo'ladi orqasi, balonlari. Ular qilingan. Bu ham tayyor mashin. Mayda shuda qirilgan kraska bo'lgan joylari bor ekan, jiddiy bo'lmagan. 2011 ekan yili. Mana ustlari ham asos qilingan. Nech pul deyapti Samak? 75 million mana. Mana super. Qalari ham kromkalik. 75 kelishtirasizlar, savdolashsizlar. Yana 2011 koreyski labo. Nomeringiz aytoring aka. Nechilik? Nomeringiz. Mana. Ha. 97. 97lik. 846. 14.80. Rahmana Lada Live so'raganlarga mana. Yili 2019 sentyabr ekan. 20 ming kilometr yurgan. Hech qanaqa qirilgan, kraska yegan joylari yo'q. Toza mashin. Mana, ichlarini ham ko'rsataman. Saloni. Gazi bor-a buni ham. 5-inchi pokoleniya gazi bor ekan. Bu necha pulyapsiz? 132 million. Savdolasa kelishtirib berasiz. Baloni almashgan ekan, yangi balon qilingan ekan. Nomeringiz mana shumi? 90lik 523 03 03 01. Avtobus 2018 ekan yili, 3-chi fazda bu. 2. 2-chi fazda ekan. Yo, kraska bo'lgan ekan. Old kapot kraska. Old kapot, ozgina joyi kraska bo'lgan ekan. Mana aylantirsak. Qolgan joylari toza. Gazi bormi aka? Yo'q, benzinda. Benzinda ekan. Salon, bu yoqda ko'ramiz. Kilometr necha edi? 16 ming yurdi. 16 ming yurgan. Rezalari bilan. Mana salon ham ko'rdi. 2018 necha pul deyapsiz aka? 90 deyapti, kelishamiz aka. 90 90 million deyapti, kelishadi. Nomerda to'g'ri? Nomer. To'g'ri nomerni aytaman. Ha, 99lik. 99lik. 389. 389. 85.49. 85.49. Hakimjon. Hakimjon aka ekan. 2018 mana yangi Cobalt.
açtı. Mana Labo. O'zbekiston kabi ham. Yili necha yil? Qarang, 17 berka bo'lganmi, 16 pasportda. Ha. 16 oxirida. 2016 yil oxiri. Yan tayyorlangan. Mana 142 ming ekan yurgan ekan. Probek. Tanovsa. 80 talik metani bor ekan. Bu kraska degan joylari bor, ko'rsatasizmi? Mana shu yerda bo'lgan. Mana ha, unda sal qirilgan joylari bor. Ha. Bittagina jiddiy nima yemagan. Nech bo'lyapti? 75 deyapsiz. Ha, 75 deyapsiz, kelishasiz. Nomer zakor. 97 lik 550 2773. Deno o'zgarmoqchi. Buzrobot tumasini. Mana Damas 2014. Yili 2014. 334 ming km yurgan ekan. Mana balonlari. Aylantirib olaylik, yog'lab olamiz. Aka buni kraska bo'lganmi mayda ichida? Qirilmagan joylari yo'q, ha? Nech bo'lyapsiz? 55 million. Ha, kelishtirsa bo'ladi, savdolashsa kelishasiz. Variantga yo'q, faqat naqdga sotasiz. Nomeringizni aytvoring aka. 90 nechilik? 94 lik kod, 202 90. Nexi 2 metallik svet, super konditsioner ekan. Yili 2014. Motori. Alalar. Hech qanaqa kraska yegan, qirilgan joylari yo'q deyapti. Aylantirib chiqaman. 1.6 motor, benzinda yuradi, hech qanaqa gaz yo'q. Probegini ko'ramiz. Mana salom. Narxini 63 million deyapti. Kelishsa bo'ladi. Aka nomer aytib berasizmi? Egasi nomer. 90lik. 982. 7141. Mana oq Nexia super konditsioner. Metani bor. 2016 ekan yili. 72 million deyapti, kelishtiradi. Mana. Mana temir balon ekan. Istalik. Bularga kraska yegan joylari yo'q, aka. Top to'zam boshin. 20 ming yurgan. 21 ming ekan. Kelishtirdi. 2016 oq Nexia 2. Nomeringiz ayting aka. 97 lik. 536. 300 000. Nexia 1 Donus. Yo'g'i Donus emas, Sonus bu. Oq Nexia yili 2009 ekan. Konditsioneri yo'q. Gazi bor. Salonlari.
231,000 yurgan probek. Mana ovoz nechta yaxshilar normal. Aka, nech pul deyapsiz? Nech pul? 42 million kelsa bo'ladi, to'g'rimi? Krastiga nima joylari bo'lsa, to'g'rimi o'shini? Nomer zati 90 68 ming yurgan ekan. Rastoy gidravlika. Gazi bor. 5-chi pokoleniya propan gazi bor ekan. Motorlari. Salon ko'raylik. 18 ming probek salon chiroylikgina. 2012 yili. Opon esa. Naqa kras kelgan joylari yo'q, kichkina toza mashina ekan. Orqalarini ham bor. Ha, shuni. Ha, mana. Rafan mana. Jafaske. Ha, bo'ldi. Bu nech pul deyapsiz? 62 million, ha? Kami bor. Nomerni aytvoring. 97lik. 535. 4114. Manaqa salgina naqa joyi bor ekan. Kichkina gara u. Aytarli emas, lekin baribir aytib qo'ygan yaxshi-da. 1 metallik svet. Best kontaner super, lux kontaner super, super eng oxirgi nimasi qaysi dasi 128 km yurgan. Yaxshi balonlar, yaxshi balon ekan. Balon yo. Hop, aylantiray. Metani bor 100 talik, temir metan. Mana chiqol qilingan, mana poliklar bor. 128 ming yurgan. Salon normal, chotki desa ham bo'ladi. 2011 dedingiz, ha? Yilini. Ya 2006-yillik yillar. Daqiq. Yo'q, yo'q. Kiritilgan naqa narsalari yo'q, toza mashina ekan. Nech pul yotdi desa? Narxini? 60 million, ha? Nomerni aytib olasizmi? Nomerni berib olsangiz. 97lik. 532. 68-61 mana. Yil 2001-yil ekan. Mana balonlari. Balonlari yilib qolgan ekan, almashtirish kerak. Metani bor-a? Temir metan 100 talik. 80 talik ekan. Mana salon. Probek 211 ming yurgan. Kraska yegan joylari bor. Mayda ishida. Ko'rsatib olsangiz, ko'rsatib olasiz. Qayerda? Mana shu yerda bitadi. Mana oldi. Salgina qirilgan joylari bor ekan-u, lekin strashni joyi yo'q deyapti aka. Kapotda bor. Super kontaner ha? Yo'q, kontaner yo'q. Ha, kontaner. Nech pul deyapsiz? 40 million kelishtirasiz. Xabaringiz. Nima yozasiz?
99'lik 381 381 34 milyon lira. Rahmet.